في القلب شعاع يهديني، نور الإيمان سرى فيني، وبذكرك يا ربي أرقى دوما بالروح عن الدوني. Qachon ki Alloh sizni yaxshi ko'rsa, siz ikki narsaga ega bo'lasiz. Birinchisi, agar Alloh subhanahu va taolo sizni yaxshi ko'rsa, Abu Hurayra radhiyallohu anhu'dan Buxoriy va Muslimda rivoyat qilinadi. Agar Alloh sizni yaxshi ko'rsa, Alloh subhanahu va taolo Jabroil alayhissalomni chaqirar va unga shunday der ekan. Bu bandam, bu qulim menga juda ham yoqdi. Uning qilgan ishlari ham yoqdi. Siz ham uni yoqtirishingiz kerak. Subhanalloh. Bu qandoq go'zal jumla. Bilasizmi, men bu hadisni juda ko'p marotaba aytganman. Bu hadisni eshitganimda tanamdagi har bir tuk junjukib ketadi. O'zimdan xursand bo'lib ketaman. Subhanalloh. Tasavvur qiling. Siz uchun muhim bo'lgan bir inson yoki sizning mamlakatingizda yashaydigan muhim inson sizni o'z huzuriga taklif qilsa yoki muhim bir inson sizni o'z gaplarini orasida eslab o'tsa, xoh qirolicha bo'lsin, xoh Trump bo'lsin, men aniq bilamanki, Trump hech qachon sizni chaqirmaydi. Bu juda ham hayajonli lahza. Men sizga kafolat beramanki, bunday paytda siz o'zingizni hurmatli, izzatli insonlardek his qilasiz. Men sizga kafolat beramanki, siz ana o'sha lahzani yaqinlaringiz bilan baham ko'rgingiz keladi. Tasavvur qiling, agar shayx muftiy men sizga keluka, men bilan shu sahnada rasmga tush desa. Vallohi, siz rasmga tushgan rasmingizni hammaga jo'natasiz. Pokistondagi odamlarga ham jo'natasiz. Muftiy Merkni tanimaydiganlarga ham jo'natasiz. Somalidagi qishloqqa ham jo'natasiz va aytib ham qo'yasiz. Muftiy Merk men bilan rasmga tushdi deb. Chunki u mashhur inson. Siz ana o'shanda o'zingiz bilan faxrlanasiz. Siz ham kerakli inson ekanligingizni sezasiz. Biroq tasavvur qiling. Alloh Jabroil alayhissalomni chaqirsa, Jabroil alayhissalomga shunday desa: "Ey Jabroil, men bu bandamni shu qilgan ishlari uchun yaxshi ko'rib qoldim. Sen ham uni yaxshi ko'rishingni xohlayman." Jabroil alayhissalom qarshilik qilmaydi, chunki u Allohning farishtasi va Alloh subhanahu va taolo aytadi: "La ya'suna Alloh ma amarahum va yaf'aluna ma yu'mar." Farishtalar Allohga bo'ysunmay qolishmaydi. Men hozir sizga aytmoqchi bo'lgan hadisimni eslab qolib, tasavvur qilib yurishingizni xohlayman. Bu voqea bir sahoba bilan ro'y bergan. Bu sahih hadis. Buxoriy va Muslimda keltirilgan. Anas ibn Malikdan rivoyat qilinadi. Rasululloh sallallohu alayhi va sallam Bayyinah surasi nozil bo'lganda Ubay ibn Ka'b radhiyallohu anhuga: "Ey Ubay, albatta Alloh taolo menga bu surani senga o'qib berishimni buyurdi", dedilar. Ubay ibn Ka'b tasavvur qila olmadi. U oddiy inson bo'lgan, u hech kim bo'lmagan, lekin Allohning rahmati keng. U Allohning rahimdilligi sababli islomni qabul qildi va xafit bo'ldi. Allohning rahim shafqatliligi tufayli u Rasulullohga hamroh bo'ldi. Undan tashqari Alloh o'z rasuliga buyurdi: "Boring va Al-Bayyinah surasini Ubay ibn Ka'bga yetkazing." Ubay ibn Ka'b shu onda Allohning rasuliga aytdi: "Yo Rasululloh, Allohning rasuli, Alloh taolo meni ismimni aytdimi?" dedilar. U zot hammaga o'qib berishingizni, bayon qilishingizni so'radimi? Yoki u faqatgina Ubay ibn Ka'bga yetkazishingizni aytdimi? Yo'q. Alloh Ubay ibn Ka'bga bayon qiling deb aytdi. Shunda Ubay ibn Ka'b xo'ngrab yig'lab yubordilar. At-Termiziydan rivoyat qilinishiga ko'ra, u Rasulullohning so'zlariga ishona olmadi. Allohga qasam, Alloh sizga shunday qilishingizni buyurdimi? Va Rasululloh sallallohu alayhi va sallam ha deya javob qildi. Shundan keyin Ubay ibn Ka'b hayajonlanganidan gapira olmay ham qoldilar. Ikkinchisi, agar Alloh taolo sizni yaxshi ko'rib qolsa, jahannam azobidan qutulasiz. Alloh bizlarni ham o'zi suygan bandalari qatoridan qilsin. Amin. Allohning rasuli sallallohu alayhi va sallam aytadi:
Agar Alloh sizni yaxshi ko'rib qolsa, u sizni jahannam azobidan o'zi asraydi. Jahannam sizga aslo teginmaydi deganlar.